tan olinmagan dnestr bo'yi mojarosi mana o'ttiz yildirki hali ham o'z yechimini topmagan maya sandu ikki ming yigirmanchi yil hokimiyatga keldi lekin undan oldin igor dadon g'irt rossiyaparast siyosatchi edi eng qizig'i yigirma sakkizinchi fevralga qo'yganiga ham e'tibor beringd yigirma to'qqizinchi fevraldaki bilamizki putinning murojaatnomasi bo'ldi xo'sh ushbu mavzu atrofida qanday geosiyosiy o'yinlar ketyapti hattoki putin o'zining yordamchilaridan bittasi dmitriy kazakka topshiriq bergan ediki u hozir isroilda yashaydi moldovada va yevropada unga qarshi jinoiy ishlar ochilgan hozir oxirgi vaqtda moskvaga serqatnov bo'lib qolgan rossiyaning niyati ya'ni rossiyaning loyihasi nima degan bir savolni qo'yish kerak maktab bitiruvchilar uchun ajoyib yangilik agar siz o'zbekistonda tahsil olib o'qishni bitirgandan so'ng yaponiyaning eng nufuzli kompaniyalarida faoliyat yuritishni istasangiz toshkent shahridagi japan digital university ta'lim dargohiga hujjat topshiring qabul bo'yicha qo'shimcha ma'lumot olish uchun 71 kodi bilan ikki yuz nol raqamiga qo'ng'iroq qiling assalomu alaykum sharqiy yevropadagi tan olinmagan denester bo'yi mojarosi mana o'ttiz yildirki hali ham o'z yechimini topmagan fevral oyining so'nggi kunlarida esa denester bo'yi hududi rasman rossiyadan yordam so'radi xo'sh ushbu mavzu atrofida qanday geosiyosiy o'yinlar ketyapti biz mavzuni tahlil qilish uchun studiyamizga siyosiy tahlilchilar kamoliddin rabbimov va jahongir akramovlarni taklif etganmiz assalomu alaykum xush kelibsizlar assalom mana o'ttiz yildan oshdiki mana shu muammo o'sha sobiq sssr hududlaridagi bo'lgani kabi hali ham bir vaqti vaqti bilan aktualligini oshirib turadi lekin so'nggi ikki yilda agar e'tibor bersak dnestr bo'yi masalasi tez tez kun tartibiga chiqib turibdi mana yuqorida aytganimizdek fevral oyining so'nggi kunlarida esa dnestr bo'yi ochiqchasiga rossiyadan yordam so'radi dastlab dnestr bo'yi mojarosining biroz tarixiga to'xtalib o'tsak dnestr bo'yi masalasining taqdiri bu rossiyaning turkiya usmoniy turk bilan munosabatlari tarixiga umumiy borib taqaladi bu yurtlarda ilgaridan bu yurtda ilgaritdan bir necha xalqlar aralashib yashashgan avvalo bu yerda rumin xalqlari mana valaxiya kinyazligi bo'lgan hamda shu bundan tashqari bir qancha turkiy xalqlar ya'ni ko'chib yurgan xalqlar bo'lgan qipchoqlar bijanaklar degan tarixiy xalqlar bor edi zamonaviy tarixiga boradigan bo'lsak rus turk urushi natijasida o'n to'qqizinchi asrdan boshlab bestarabiya knyazligi rossiya tarkibiga o'tadi va o'sha davrdan bu yerdagi etnik tarkibni o'zgartirish uchun ya'ni o'z foydasiga hal qilish uchun bir qancha rossiyanin ichkarigi hududlaridan rus va boshqa millatlarni zamonaviy bestarabi ya'ni hozirgi moldava respublikasi hududiga ko'proq transport qulay bo'lgan daryo bo'yiga ya'ni dnestr bo'yiga ko'chirish kuchaygan va bu narsa albatta etik tarkibiga ham kuchli ta'sir qilgan keyinchalik uh, bu hududlar uh, va bir ming to'qqiz yuz birinchi jahon urushi davrida uh, ruminiya birinchi jahon urushidagi o'sha rossiyaning og'ir ahvolidan foydalanib imkoniyatda antantaning munosabatidan foydalanib besarabiy hududlarining uh, katta qismini o'z tarkibiga qo'shib olgandi bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yildayoq moldava avtonom sovet respublikasi tuzish g'oyasi amalga oshirilgan ya'ni bundan maqsad beserabiyani qaytarish bo'lgan ya'ni qaysidir ma'noda rossiya imperiyasining ilgarigi hududlarini qaytarib olish stanin davri tashqi siyosatining muhim yo'nalishlaridan birini tashkil etgan bir ming to'qqiz yuz qirqinchi yil ya'ni ikkinchi jahon urushida yevropa davlatlarining o'zaro urushga kirib bandligidan foydalangan ssr ruminiyaga ultimatum yuborgan va uning o'sha srbiya hududlarini ya'ni o'z tarkibiga zudlik bilan qaytarishni talab qilgan ultimatum qo'ygan va ruminiya bu ultimatumni bajarishiga to'g'ri kelgan va ushbu hududlardan hamda denisr bo'yidagi hududlardan o'sha moldova aftos respublikasi hududlaridan iborat o'ziga yarasha ukraina tarkibidagi davlatdan iborat yangi moldava sovet sotsialistik respublikasi tashkil etilgan va bu hududda endi moldovan xalqi tushunchasi o'zi nisbiy ya'ni bu rumin xalqi bilan deyarli bitta va sshun hatto bu xalqni ikkitasini ajratish uchun endi buni bilamiz sovet davrida o'sha millatlar siyosati alohida o'rin tutganda yozuvini krinlashtirishgan ya'ni o'z sakkiz ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yillarni oxirida yozuvni kril yozuviga <laughs> o'tkazish natijasida imkon boricha <laughs> ham ruscha so'zlarni qo'shish va moldovan tilini umuman ajratish bu yangi tilni yuzaga keltirish harakati bo'lgan va bu siyosat izchil davom ettirilgan bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yildan keyin sssrni qayta qurish davrida qisman so'z erkinligi oshkoralik davrida moldavada boshlangan ya'ni suverenitetva rumin tilini qayta tiklash yozuv masalasidagi masalalar bu juda kuchli ta'sir qildi dinestr bo'yidagi aholiga va ularda shunaqa tushuncha paydo bo'ldiki demak bizning huquqlarimiz poymol bo'ladi bizga qarshi millatchilik harakatlari paydo bo'ladi degan o'ziga yarasha stereotiplar yuzaga keldi va bu millatchilik kurashiga olib keldi yilda to'ichi yilyildan yaxshi nuqtaga olib keldingiz ya'ni hokimiyatga gorbachev sovet ittifoqi hokimiyatiga gorbachev kelganidan keyin qayta qurish siyosati boshlanadi va bu sssr tarkibida muzlab yotgan mojarolarni erishiga va o'rtada o'sha milliy davlatlar ittifoqdosh respublikalar o'rtasidagi bahsli hududlar yoki separatizmga moyil bo'lgan hududlar o'rtasidagi konfliktlarga ziddiyatlarga turtki beradi demak sovet ittifoqidagi eng kichik respublikalardan bittasi bu moldova edi moldova respublikasi tashkil topayotganda demakki qo'shni ukrainaning ma'lum bir hududi moldovaga qo'shib berilgan shuning uchun ya'ni bu yerda nima uchun преднеsтрove deyiladi demak dnestr daryosi bor dnestr bo'yi deb tarjima qilish mumkin pridnestr преднеsтровia o'sha bitta uh, hududga mintaqaga ya'ni днесtr uh, daryosining ikkala sohili o'ng va so'l yoki ikkita tomondagi sohilini alohida bir hudud sifatida shakllanadi va aynan o'sha saksoninchi yillarning oxiridan va to'qsoninchi yillarning boshidan boshlab mana bu yerda nima uchun biz moldova tarkibida qolishimiz kerak ekan degan separatizm kayfiyati separatizm tendensiyasi boshlanadi demak odatda post hududi yoki dunyodagi separatizmning asosida muhim bir o'zlik turadi yoki diniy boshqacha qarash ya'ni boshqalardan ajralib turish yoki til bilan yoki ya'ni etnik nuqtai nazardan boshqa lekin priнestroviyeda uchta katta millat yashaydi moldovanlardan tashqari etnik ruslar va ukrainlar ya'ni bu e, pриnesрova mintaqasi uchta katta tarkibiy qismdan e, demak tuzilgan ya'ni etnik nuqtai nazardan lekin uyurning siyosiy elitasi ko'proq oldindan sovet ko'proq moskvaga yoki rossiya federatsiyasiga orientir olgan bilamizki to'qson ikkinchi yilda bu yerda kattagina bir urushlar bo'lib o'tadi ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra yuzlab yoki minglab insonlar halok bo'lgan va shundan boshlab prenesrovya alohida mintaqa sifatida to'liq demak moldovaga qo'shilmagan o'zi moldovaning aholisi ko'p emas bugungi kunda ham ikki million olti yuz o'n besh mingni tashkil qiladi bu ikki ming yigirma birinchi yilg ya'ni ikki yil oldingi ma'lumot undan keyingi ma'lumotlar mavjud emas maydoni esa juda judayam kichkina ya'ni o'ttiz uch ming sakkiz yuz qirq olti kvadrat kilometr ya'ni o'zbekiston bilan qiyoslaganimizda taxminan o'n besh barobar ya'ni o'n besh marotaba kichkina deyishimiz mumkin ya'ni o'zbekiston to'rt yuz qirq sakkiz ming kvadrat kilometr endi mana shu пreнesв bugungi kunda bir tomondan moldovaga ikkinchi tomondan yevropa ittifoqi va ruminiyaga ta'sir qilish vositasi va keyingi 2 yilda bu ukrainani ham bir qamalda ishlash vositasiga aylanib qolgan u nuqtalarga keyinroq to'xtalamiz rahmat kamolidin aka dinestr boyii faqatgina shu o'ziga o'xshagan ya'ni o'zini mustaqil deb e'lon qilgan abxaziya janubi janubi aseiyah shu hududlar lekin undan oldin tog'li qorabog' respublikasi ham tan olgandi lein endi u tugatilgan yigirma uchinchi yildan keyin ha bularni tan olish masalasi u tarixga ahamiyatsiz bo'lib qoldi endi bugungi kunda agar hozirgi vaqtga to'xtalsak kamoliddin aka dnestr bo'yi rossiyadan nimani so'rayapti va buni so'rash uchun nimalar sabab bo'ldi qanday yordam so'rayapti qarang prринеstrova ya'ni rus tilida yoki o'zining nomida aytishimiz kerak pриднеrov yoki o'zbek tilida Dnestr bo'yi desak ham bo'ladi bu e, moldova va ukrainani qamalda ishlash geosiyosiy vositasi deb aytdik chunki u yerda to'rtta katta omil mavjudki moldova ham samarali o'ziga qo'shib ololmayapti va keyingi davrda ukraina uchun ham bosh og'rig'i demak to'qson ikkinchi yilgi urushda rus millatchilari rus imperialistlari deymizmi demak mana bular pridnestroviyada moldovaga qo'shilmaslik uchun urush qilgan ya'ni rossiyaning u yerda yashirincha qo'li bo'lgan lekin o'sha rus millatchilari bilan birgalikda ukrain millatchilari bir safda turib moldovaga yani rasmiy rasmiysga qarshi hukumatga qarshi demak uh, urushgan lekin bugungi kundagi vaziyat butunlay boshqacha chunki rossiya bilan ukrainaning o'zi ikkita frontga bo'linib ya'ni qarama uh, yani, qarshi tomondan frontning qarama qarshi tomonidan urush olib boryapti asosiy uh, muammolar nimadan iborat demak prеeровada rossiyaning harbiy bazasi mavjud u yerda kamida mingdan ortiq rossiyalik harbiylar bazada o'tiradi demak ikki ming yigirma uh, demak yigirma ikkinchi yilga qadar e, mana bu bazaga to'g'ridan to'g'ri ukraina orqali yoki e, samolyotlarda o'zi harbiylar kelib turar edi bugungi kunda moldova ham rossiyalik harbiylarni kiritmaydi ukraina ham kiritmaydi savol paydo bo'ladi ular qanday qilib kirib kelyapti ular fuqarolik kiyimlarida yashirincha yo'llar bilan yashirincha vositalar va yashirincha qurol asahalarni olib kirib u yerdagi harbiy bazani bir amallab ushlab turibdi chunki bu pridnestroviyani ushlab turishning muhim vositasi ikkinchisi pridnestroviyada juda judayam katta demak ges bor gidroeektstansiya deymiz ya'ni suv orqali daryo orqali elektr energiya ishlab chiqarish katta bir gesi bor gres deyiladi u dnestrovsk shahrida joylashgan va moldova ehtiyojlarini taxminan ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra sakson sakson besh foizini qoplaydi bugun moldova muqobil bo'lgan boshqa elektr toki manbalarini izlayapti va uni sotib olishga harakat qilyapti uchinchisi demak moldaviya bu demokratik davlat mana bugungi kunda hokimiyatda maya sandu ikki e, ming yigirmanchi -20 yil hokimiyatga keldi lekin undan oldin igor dadon g'irt rossiyaparast siyosatchi edi ya'ni moldoviyaning demokratik bo'lganligi uning siyosiy tizimi va aytaylik prenesрova borasidagi loyihalar kardinal o'zgarib turishini anglatadi misol uchun igor dodon hokimiyatda bo'lgan paytda u putin bilan medvedev bilan yaxshi edi va putin o'sha pridnesroviani moldovaga qo'shilishiga qarshi emas edi hattoki putin o'zining yordamchilaridan bittasi dmitriy kazakka topshiriq bergan ediki o'rgan va принетroвani moldoviyaga qo'shib berishga qarshi emasmiz bitta sharti moldaviya aytaylik Rossiya rossiyaparast bo'lishi kerak degan va shunda dmitriy kazakning taklifiga ko'ra loyihasiga ko'ra moldaviyani federallashtirish ya'ni uni hududlarni bo'lib tashlash va shu orqali butun bir moldaviyani faqatgina пredisroviani emas butun bir moldaviyani rossiya tomonidan nazorat qilish loyihasi ishlab chiqilgan edi masalan gagauziya gagauziya ham boshqa hududlar ham ya'ni federalizatsiya bu ukrainada yaxshigina amalga oshirildi mana o'sha ukrainaning sharqiy hududlari aytaylik qirim va boshqa hududlarda ya'ni ukraina kiyevning ta'siri minimal bo'lsa hududlarga mintaqalarni hududlarni o'zlari rus tili adabiyoti va rossiya bilan munosabatlarni o'zlari shakllantirsin degan siyosatni rossiya tiqishtirdi va natijada ukraina yillar davomida aslida zaiflashdi ya'ni ukrainaning strategik zaiflashuvi ichkaridagi parokandaligining sabablaridan bittasi ham shu ya'ni yordam so'rasa albatta qaysidir ma'noda kirib boradi xuddi shunday va mana shu omillar hisobiga yana bitta sabab demakki xalqaro munosabatlar mana tashqi dunyoda yevropa ittifoqi bu konfliktga ya'ni pridestrovia konfliktiga aralashish niyatida emas kuzatuvchilik bo'lishgan ekan qo'shma shtatlar bilan bir paytda kuzatuvchi bo'ladi lekin to'g'ridan to'g'ri ehtirosli mana ukraina urushi fonida hech kim predesrovia uchun katta bir stavka qilib moldoviyani o'zi urush niyatida emas chunki priddenstroviada judayam katta qurol aslaha demak omborlarida u yerda rezerv mavjud va moldaviyaning taktikasi bosqichma bosqich vaziyatga qarab uni integratsiya qilish taktikasi ya'ni mana shu omillar hisobiga rossiya bugun moldaviyaga ruminiyaga va ukrainaga judayam kuchli bosim amalga oshiryapti rahmat va shu bilan birga gagavuziya masalasi ham ko'tarildi ko'tarildihir aka shu mavzuga ham to'xtalib o'tamiz albatta gaam aytmoqchiman hozir avvalo aytish kerakki mana kamiddin aka aytgan gaplar juda katta jiyon bor ya'ni birinchi o'rinda dinistr bo'yi moldova respublikasi ular nomida ham moldova respublikasini qo'shishganda ya'ni bu degani ularda to'la to'g'ridan to'g'ri ajralib chiqish emas balki tarkibda qolib ta'sir o'tkazish g'oyasi ham bo'lgan va bunda kozik taklif aytgan ya'ni rossiya federatsiyasi tomonidan taklif etilgan bu masalani hal qilish uchunda to'liq federallashtirish ya'ni gagauziya dnstboyi va moldova respublikalaridan iboratni g'oyani rasmiy kishini yo'q rad etgan va u rad etishda nima bilan izohlagan biz agar ularni g'oyasiga qo'shilsak deyishgan biz uch boshli organizmga aylanib qolamiz ya'ni uch tomonga ketadi lekin bitta umumiy g'oya kira olmaydi ya'ni tasavvur qiling yevro ittifoqni bittasi taklif qilsa kelishini qaysidir uchtadan bittasi masalan dinestr bo'yi taklif qilsa ham amalga oshmay qolardida uni xohlagancha boshqarish mumkin edida agar bittasiga ta'sir sa shuning uchun bu davlatchilikka bu zarar edi moldova respublikasi bu qarori to'g'ri edi endi ikki ming yigirma ikkinchi yigirma to'rtinchi fevraldan keyin umuman vaziyat o'zgardi hozirgi ularni chiqishida avvalo ular hozir denisrda hech nima bo'lmayapti avvalo hamma yoq tinch o'q ocish eshitlmayapti maqsad bu shovqin surondan ko'tarilgan shovqin surondan asosiy maqsad shuki e'tibor qaratish orqali o'sha muzokaralarga qaytish vosita sifatida foydalan chunki ularni qaysidir ma'noda yashab qolish sabab ya'ni bu yerda tinch reintegratsiya jarayonini boshladi mayassandi hokimiyati ukraina urushi fonida ya'ni tushundiki avvalo rustam murodovmidi ayniqsa mashhur anaqalardan biri nima deydi qorabog'dagi qo'shin qo'mondoni edi keyin ukrainada ham urushda qatnashgandi o'sha ular aytayotgan maxsus harbiy operatsiya deb nomlanadiyu ukrainadagi urushni ular asosiy maqsadlaridan biri denestr bo'yiga chiqish degan gapni ham aytishgan umuman to'g'ri kelmaydigan gap ya'ni bu moldova xavfsizligiga ta'sir tasilot shuning uchun ham endi bu masalani hal qilishni tinch yo'llaridan biri bu savdo xalqimizda bir o'zgarish yarasha maqol borku kambag'al o'rimasao tu'nini yirt singari ya'ni uh, ilgari moldova ularning suverenni tan olib yaxshi sizlar hamma narsani ya'ni moldova respublikasi orqali o'sha bo'yi orqali kirib kelayotgan har qanday tovarlarga ham hech qanday bojxona olmasdi hozir bojxona siyosati bo'ldi ha xuddi o'shanday ya'ni ularga asosiy ular chiqarayotgan mahsulotni yetmish foizi yevropa ittifoqiga boradi ukraina bilan yo'l deyarli yopilgan asosiy yo'l moldova respublikasi orqali yevropaga chiqadi yetmish demak yevropa ittifoqi va moldova respublikasi qo'lida aniq dastak bor shuning uchun aytdiki shun, mayli unaqada sizlar o'zlaringni alohida boshqarasizlarmi unaqada alohida bojxona to'laysizlar dedi hozir bu holat orqali bo'yidagi biznes yuritadiganlarga ayniqsa sherif holding degan maxsus ularni alohida lobbistik tizimi bor juda katta zarba bo'lyapti Yani, yerde, bu, yani, ular, yadidda, agar, dolar, ya'ni bu yerda eng asosiy masala bu moliyaviy masalada ya'ni ikki tomonlama ular soliq to'lashni istamayapti agar ular aytyadida agar biznes hahl uchun bilasizku agar ikki tomonlama soliq to'lagandan ko'ra bir tomonlama soliq to'laylik degan bu holat ularni legitimligini pasaytiradi birinchidan ikkinchidan bo'lsa ikki ming yigirma uchinchi yilda jinoyat kodeksiga maxsus separatizm to'g'risidagi band qo'shildi bu degani xohlagan shu <imitation> ishda turganlarni ko'pchiligi jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkin ular qo'rqib hozir bormayapti ham kishinyovga ular qadamini ham hozir qo'ymayapti qo'lga olinishdan qo'rqib hali aniq bir shov shuvli bir qo'lga olinishni ko'rmadik matbuotda lekin bu ham ularga qattiq zarba bo'ldi shu boisdan ularning hozirgi nimadan uh, yigirma uh, sakkiz eng qizig'i yigirma sakkizinchi fevralga qo'yganiga ham e'tibor bering yigirma to'qqizinchi fevraldaki bilamizki uh, putinning murojaatnomasi bo'ldi hmm. ya'ni nima uh, deydi parlamentga qilingan murojaatno ya'ni bir kun oldin go'yoki ular haligi kun tartibiu tartibiga ya'ni uh, trendga nima uh, deydi matbuot trendiga qaytishni xohlashdida va shu orqali ularni ikki ming yigirma ikkinchi yil fevralda ham shunaqa bo'lgan ediku donesk va lugansk har xavfsiz rbikalar avval iltimos qiladi keyin qo'shib oladi keyin harbiy harakatlar bo'ladi lekin bu narsa bo'lmasligi aniq edi va shu va ular ham hatto bunga rossiyadagilar kerak bo'lsa di bo'yidagilar ham bunga ishora qilishdi ikkinchidan işte. bu to'g'risida ukraina ham ukraina tashqi xavfsizlik tashqi razvedka xizmati ham davlat xavfsizlik davlat razvedka xizmati ham alohida bayonot berdiki dinestr bo'yida alohida nima deydi keskin harakatlar bo'yicha kuzatilmayapti biz kutmayapmiz deb bu bosim ham o'ziga yarasha ya'ni bu yerda hozir dinestr bo'yini separatistik keskin harakatini biz kuzatmasligimizga gə, eng asosiy sabab birinchidan geografiya ya'ni ularni chiqa olmagani ikkinchidan bo'lsa geosiyosiy vaziyat uchinchidan bo'lsa iqtisodiy omillar chunki asosiy as as sherik bu yevropa ittifoqi yevropa ittifoqi bo'lsa hozir demokratik harakat qilayotgan maya sandu va uning uh, partiyasi harakat va birdamlik partiyasi tarafida turibdi shuning uchun man bundan ko'rmayman endi uh, gagauziya masalasiga uh, masalasida to'xtagan bo'lsak ko'pincha o'ylashi mumkinda man tomoshabinlarimiz qanday qilib moldova respublikasida turkiy xalqlar yashaydi deb avvalo aytish kerakki turkiy xalqlar undan janubdagi bolqon yarim orolida ham ilgaridan ko'p yashashgan 'ar bo'lgan ha bu kerak bo'lsa uncha muncha xalqlardan hozir zamonaviy yashayotgan xalqlardan ham oldinroq mana bulg'or respublikasi asli bolgarlarga ham davlatchilikda asparruhxon ya'ni bulg'or xonligi ular nomini ha, hmm. ha, ha. uh, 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 hmm. ham hatto uh, turkiylardan o'stganda bolgar so'zi ham gagauziyadagi turkiylar asosan xristian ha faqat ha shu tarafi bor lekin bilamizki etnik o'zlikda o'zlikni anglashda bitta omil til millat bo'lsa ikkinchisi bittasi etnikiz bo'lsa ikkinchisi dinku shuning uchun ham bu yerlar bu gagauzlar uh, rus turk urushidan keyin o'sha o'n şey, to'qqizinchi asr boshlarida shu bolqondan ko'chirilgan xalqlar hisobiga bo'lgan bu xalqlar bulardan rossiya imperiyasi faol ravishda foydalanishga harakat qilgan usmonliy turk imperiyasiga qarshi kurashdi va ular doimiy ravishda bu yerlarda yashashgan lekin to'qsoninchi yillar kelib qayta qurishni oxirlariga kelib mustaqillikka erishish arafsida turganda gagauziyada ham albatta milliy o'zlikni anglash o'z xalq tilini saqlab qolish harakatlari boshlandi lekin bu harakat denester bo'yicha ya'ni qurolli harakat yoki nima deydi kuch davriga chiqmagan demak gagaiyada denestr bo'yichalik muammo yo'q shunday yo'q uni kuchli separatizm yo'q albatta kamoliddin aka bu denester bo'yi umuman mana shu gagauziya bir xil muammolar bo'lsada bunga xalqaro hamjamiyat ya'ni xalqaro qonunchilik qaysi tomondan bo'ladi bunday vaziyat endi bilasizmi avvalo xalqaro hamjamiyatdan oldin rossiyaning niyati ya'ni rossiyaning loyihasi nima degan bir savolni qo'yish kerak har bitta davlatning o'zini jamuljam resurslari bo'ladi misol uchun kollektiv g'arb amerika qo'shma shtatlari yoki yevropa ittifoqi bu iqtisodiy jihatdan juda yam qudratli davlatlar harbiy jihatdan ham ya'ni resurs nuqtai nazaridan hokimiyatni amalga oshirishning bir qancha usullari bor misol uchun kuch ishlatish keyin majburlash qolaversa rag'batlantirish ya'ni rag'batlantirish bu moddiy yoki boshqa bir texnologik yordam berish orqali o'sha davlatlarni yoki xalqlarni o'zini tomoniga og'dirib olish rossiyada mana shunday resurslar anchagina cheklangan va shuning uchun post sovet hududida rossiyaning eng kuchli ta'sir vositasi bu hududlar davlatlarning ichkarisidagi separatizm bo'lgan ya'ni agar sen menga bo'ysunmaydigan bo'lsang men seni ichki muammolaringni qo'llab quvvatlayman va buning natijasida sen tarixiy jarohat olasan degan bir pozitsiya xuddi shunday holatga mana moldova to'qnashgan o'ttiz yildan beri rossiya prenesrovani faqatgina spekulyatsiya qiladi rossiya tinchlikparvar kuch olib kirdimi u yerda tinchlik o'rnataman deb bir marta kirib oldimi u yerdan chiqmaydi va natijada u muammo kengaysa kengayadi yoki muzlab turadi kengaymasdan vosita sifatida ushlab turadi vosita sifatida ushlab turadi lekin uning rossiyaning ishtiroki rossiyaning spekulyatsiya darajasi pasayib bormaydi hech qachon mana bugun gruziya bu pravoslav rossiyaga tarixin yaqin bo'lgan bir nima xuddi shunday mana ikkita hududi gruziyadan tortib olindi hattoki rossiyaga qo'shildi ba'zi bir nimalar demak endi mana bugun armaniston ham arazlayapti xuddi shunday pridnestrovya rossiyaning bu juda judayam qulay bo'lgan bir ta'sir vositasi ya'ni rossiya uchun kichik bir hududni va uning elitasini ta'minlab turish muammo emas bugun priнистровadagi eng katta rasmiy moldoviya uchun eng katta muammolardan bittasi u yerda aholining kamida ikkita pasporti bor bittasi moldova pasporti ikkinchisi rossiya pasporti ba'zilarda demakki ruminiya yoki ukraina pasporti ham bo'lishi mumkin va u yerdagi aholi mana shunday mentalitetga siyosiy bir madaniyatga ko'nikib qolgan endi xalqaro qonunchilikka ko'ra demak prenisroviani yuqorida aytib o'tdik hech bir davlat tan olmaydi chunki bu moldaviyaning hududi sifatida butun dunyo tan olgan demak o'zbekistonni ham moldaviya bilan diplomatik aloqalari dip, munosabatlari bor va pridnestroviya markaziy osiyo davlatlarining barchasi pridnestroviyani moldaviyaning tarkibiy qismi sifatida demak tan oladi endi qachon mana bu yerda ikkita tamoyil mana ekspertlar e, ko'p e'tibor beradi bir tomondan davlatlarning hududiy yaxlitligi qadriyat bu katta qadriyat ikkinchisi xalqlarning millatlarning o'zini taqdirini o'zini belgilash huquqi buli o'sha ikkita qadriyat bir birini inkor qiladi qachon xalqaro hamjamiyat xalqlarning davlatlarning o'z öz taqdirini o'zi belgilash haq huquqini tan oladi va xud, davlatning hududiy yaxlitligini inkor qilib boshlaydi qachonki markaziy hokimiyatdan o'sha xalqqa o'sha hududga muttasil tinimsiz va tizimli repressiyalar bosimlar bo'lgan bo'lsa ho'p endi prednirovaga nisbatan moldovada hech qanaqangi repressiya mavjud emas bu faqatgina geosiyosiy aytaylik rossiyaning bir nima deydi o'yini deyishimiz mumkin ya'ni bu yerda o'shaning uchun xalqaro hamjamiyat misol uchun kosovo masalasi vaziyat boshqa bir vaqtlar sobiq yugoslaviyada miloshevich va uning atrofidagilari kosovadagi musulmonlarga mana demak o'sha kosovadagi ba'zi bir shaharlarda bir kunda sakkiz mingta odam o'ldirilgan va bir oyni ichida o'ttiz ikki ming odam o'ldirilgan mana сребрн deymiz ребрены qatlomi bizni aholimiz ko'pchilik rossiyani telekanallarini ko'radida shuning uchun aytadi mana amerikani o'zi yoki kollektiv g'arbni o'zi demak aytaylik o'sha yerdagi ha qatlomni nima nima uchun himoya qiladi deydi aslida bizni o'zimizni axborot hududimiz o'zimizni talqinimiz bo'lishi kerak aslida u yerda qatl qilinganlar pravoslav e, e, demaklar tomonidan slavyanlar tomonidan musulmonlar ommaviy qatl qilindi mana shu musulmonlar qatlomi uchun turkiya natodan iltimos qilib olib kiradi degan bir xabr borai shunday turkiyaning ham ishtiroki bo'lgan aslida kollektiv g'arb bu yerda olti oy bir yil faqatgina kuzatib turdi ular nima qilishni bilmagandi va o'rtada juda judayam katta aholi musulmonlar turkiy xalqlar o'sha yerdagi yevropadagi turkiy musulmonlar ommaviy qatl qilingandan keyin kollektiv g'arbning natoning yoki amerika qo'shma shtatlarining mexanizmlari ishlab boshlagan edi demak prednesоva masalasida xalqaro qonunchilik moldoviyaning demak hududiy yaxlitligi tarafida turibdi hozircha rahmat jahongir aka agar aynan ana shu hududda dnestr bo'yida rossiyaning potensial ta'sirini baholashda biz albatta uning uchun strategik ahamiyatini avval hisobga olamizda ya'ni qanchalik muhim strategik ahamiyatga ega endi bu hududlarni birinchi o'rindagi ahamiyati hozirgi o'sha sovet ittifoqi parchalangandan keyin sobiq sovet respublikalarini ta'siriga olish uchun kerak edi birinchi o'rinda ya'ni ularning rossiya ta'siridan chiqib ketmasligi va ularning ichki ishlariga aralashish va tashqi siyosiy vektorlarining faqat bir tomonlama bo'lishini ta'minlash uchun lozim edi avvalo bitta bir tarafda qarash kerak ikkinchi tomonni aytish kerakki soviq o'sha urush davrida sovuq urush davrida sovuq urush davrida bu hududlarni endi g'arbiy chegaralarga yaqin endi g'arbiy chegaralarga yaqin o'sha o'n to'rtinchi armiya yaqinida maxsus juda katta ombor barpo etilganda bu harbiy ombor o'z davriga nisbatan juda ulkan bo'lgan va hozirgi vaqtda yevropa jamoatchiligi va boshqa davlatlar ham tushunishadiki ushbu omborning nimaydi xavfsizligi to'g'risida o'ylashadi endi har narsa bo'lishi mumkinda endi shuning uchun ham ularni fikri bo'yicha ya'ni bu omborni ya'ni bular ashaddiy bo'lib o'zini ham portnatib yani va butun yevropadagi nima e, deydi ekologik tizimga ham zarba bermasin degan xavf bor xavotir bor edi endi <initiation> yevropaga ko'milgan porx ekanda ha o'ziga yarasha qisman bir porox sifatida lekin endi munosabatlar masalan ochiq'ini aytish kerakki ilgarigidek emas ya'ni ikki ming yigirma ikkinchi yigirma to'rtinchi fevraldan keyin ular hozir moldova ham yevropa ham munosabatlarida bir sobiq sovet filmi bor edi manga ko'proq nomi yoqardi knyяз u zamonlar o'tib ketdi o'zgarishish yarasha mana shu konsepsiyasi asosida ishlashni boshlashdida an shu orqali juda katta moldovaning ushbu hudud ushbu masalani yopishga harakat qilishyapti bo'lmasa to'g'ri bu masalani yopish qorabog'dek har tomonlama nima deydi siyosiy harbiy jihatdan ozarbayjon kuchliligi va kerak bo'lsa armanistonning ham bundan manfaatdorligi umumiy geosiyosiy vektor o'zgarish jarayonida bo'lmasa ham bu hududni masalasini Uh, sekin astalik bilan reintegratsiyalashbohga kirishyapti va bunda uh, natijada gestrategik jihatdan shu yangi xalqaro yevropada xalqaro tartibotni yangi turini yuzaga keltirishadi va rossiyaning shantaj uh, qila oladigan geosiyosiy shantaj qila oladigan yo'llarini kanallarini yopishga intilish to'g'risida e bu kuchli siyosiy qaror qabul qilib bo'linganda faqat buni sekin asta amalga oshirilayotganini ko'ryapmiz va uh, bu yerda yana bir masala mana bitta qarorni ham ko'rish mumkin endi moldava hududlarida denistr bo'yi respublika tan olinmagan respublika raqamlari bilan yurish taqiqlanyapti ya'ni bu ham o'ziga yarasha ha sekin asta aksis solig'i joriy etila boshlaydi nima deydi tamakiganmay spirtni ichimliklarga bu soliqlarni hammasi va haligi qo'shimcha qiymat soliqlari va e, ekologik toza ya'ni ishlab chiqarish yashil energetikani talablarini ortib borishi ushbu hududning moldovaga va yevropa ittifoqiga sekin asta integratsiyalashib borishini tezlashtiradi rahmat kamolidin aka endi bu hududdagi yani o'sha mavzuni agar oxiriga e'tibor bersak ehtimoliy sodir bo'lishi mumkin bo'lgan siyosiy va harbiy jarayonlar qaysi omillarga bog'liq bo'ladi rossiya ukraina urushigami yoki yevropa davlatlari ukrainani qo'llagandek u yerga e'tibor qanday bo'ladi meni nazarimda bu yerda ikkita muhim nuqta mavjud birinchisi moskvadagi kremldagi ma'lum bir geosiyosiy loyihalar keyingi paytda mana shu kunlarda rossiyaning sobiq prezidenti dmitriy medvedev Sochida yoshlar bilan uchrashib pриднестровa haqida alohida bir band kiritgan ya'ni u 5 ta nuqtaga e'tibor berib pринеsроvia bu rossiyaning strategik manfaatlari doirasidagi masala va bu masaladan biz voz kechmaymiz degan ma'noda pozitsiyani bildirgan ya'ni bir paytlar moldova tarkibidagi davlat sifatida deb munosabat berishgan shunday endi ya'ni ko'p narsani tan olgan ya'ni bundan kelib chiqadiki rossiya prинisroviani muhim instrument muhim vosita sifatida undan voz kechish niyatida emas aksincha vaziyatga qarab buni iloji boricha yuqoriroq bir nuqtaga olib chiqish va muhim bir konfliktga aylantirishga moyillikni sezyapman lekin bu hozircha biror bir reja deyishga menda qo'limda dalillar hujjatlar mavjud emas rossiya siyosiy elitasi demak bir tomondan moldovaga ikkinchi tomondan ukrainaga bosim vositasi sifatida mana bu hududni u yerdagi rossiyaga moyil bo'lgan aholini va siyosiy elitani albatta tabiiy ravishda qo'lida ushlab turishga harakat qiladi mana yuqorida jahongir aka ham uh, nuqtaga e'tibor berdi rossiyaning o'sha qirimni anneksiya qilish arafasidagi ma'lum bir kartalari bor edi ukraina bo'yicha bu butun o'sha ukrainani qora dengizga chiqish hududini blok qilish va rossiyaga qo'shib olish yoki rossiya nazoratiga olish va agarki mana shunday qora dengizdan keladigan bo'lsa demak mantiqiy ravishda pринestrovagacha kelib ulanish kerak ya'ni bu loyiha rossiyaning uh, fantaziyasida yoki rossiyaning bir nigohida orzularida mavjud bo'lgan loyiha ya'ni prederoviya bir tomondan ikkinchi tomondan mana qirim o'zi rossiyaning nazorati ostida sharqiy ukraina to'liq rossiyaning nazorati ostida demak mana shu qolgan hududlarni demakki ham kelib ulashga harakat qilyapti agar rossiyaning propagandasi yoki ommaviy axborot vositalariga e'tibor beradigan bo'lsak juda yam ko'tarinki va agressiv ruhiyatni ko'rish mumkin ya'ni biz urushda yengyapmiz urushdan orqaga chekinmaymiz chekinadigan holatimiz chekinadigan nuqtamiz endi bizda mavjud emas biz faqatgina urushning oxirigacha borishimiz mumkin degan bir pozitsiya aytilyapti va ukrainaga berilayotgan yordam keyingi paytda kam ichkarida ma'lum bir ziddiyatlar fonida demak pridnestroviyaga bo'layotgan e'tibor rossiya tarafdan kuchaytiriladi va ukraina fronti qanchalik tez yengiladigan bo'lsa mantiqiy ravishda predesrovya bilan o'sha rossiya nazoratidagi ukraina hududlari qo'shib yuboriladi o'zi mana shu ukraina bilan boshlangan urushdan keyin qandaydir rossiya tomonidan o'sha davlatlarni suvereniteti bilan bog'liq masalalar bir shunchaki oddiy holda gapiriladigan bo'lyati bu aslida ikki ming undan oldin boshlangan ya'ni rossiya rossiya shunday davlatki ayniqsa post hududida mana yuqorida aytdim dmitriy medvedevning sssr borasidagi fikrlari ham qiziq buni alohida bir mavzuda muhokama qilish kerak bu juda judayam katta mavzu aslida ya'ni post hududi davlatlarining hududiy yaxlitligini rossiya hech qachon o'zi uchun qonuniyat sifatida ko'rmagan uni faqatgina ichkaridagi ziddiyatlar chegaralarni instrument sifatida ko'rgan xolos bu yerda avvalo rossiyani pozitsiyasi muhim va ular ko'proq nimaga umid qilayotgan bo'lishi mumkin degan savolda bilamizki moldova respublikasi nisbatan ancha demokratik davlat bo'lgani uchun u yerdagi asosiy siyosiy jarayon bu saylov jumladan ikki ming yigirma to'rtinchi yil kuzida prezidentlik saylovlari bo'lib o'tadida va endi albatta urush qiyinchiliklari mana ukrainadagi urush qiyinchiliklar albatta moldovaga ham ta'sir qilgan iqtisodiy jihatdan va ular o'sha prezidentlik sayloviga yoki ikki ming yigirma beshinchi yil yozda bo'lib o'tadigan parlament sayloviga uni nima deydi yutqazishga harakat qilayotgan bo'lishi ham mumkin ehtimoliy o'sha dinestr bo'yidagilar saylov huquqiga egayu dinestr bo'yidagi hukumat aholini avtobuslarga bir bo'lgandi orada ham nima deydi kishinyovga safar avtobuslariga chiqarib turib yuborishnar yoki yana bitta shaxs bor ilon shor degan bu o'ziga yarasha uh, nima deydi oligarx u hozir isroilda yashaydi uh, moldovada va uh, yevropada unga qarshi jinoiy ishlar ochilgan bu hozir oxirgi vaqtda moskvaga serqatnov bo'lib qolgan o'shani guruhi bilan sotsialistlar uh, yetakchisi bo'lgan igor dodonning uh, o'ziga yarasha uh, nima deydi norasmiy nima deydi ittifoqi tuzilishi kelishuvi ham bo'lishi shuning uchun ham harakat bo'layotgan bo'lishi mumkin shu boisdan ham maya sandu maksimal darajada harakat qilyapti buni yevropa ittifoqini o'rni katta va saylovga yevropa ittifoqi bilan strategik qo'shinish g'oyasini referendumga qo'ymoqchi edi va bu albatta prezidentni obro'sini va uning partiyasini obro'sini ko'taradi ya'ni demokratik hammasi ko'proq o'sha saylovga qaratlgai lekin ungacha ham ungacha ham mana bu qaysidir ma'nodagi qarorlar ya'niki moldova respublikasi reintegratsiya jarayoni hatto reintegratsiya bo'yicha alohida vazir ham borda moldova respublikasida dinisr bo in, ayniqsa reintegratsiya qilish bo'yicha o'z natijasini berish ehtimoli ham baland ya'ni aholini katta qismiga dunyoqarashiligi ta'sir qilishi mumkin doimiy ajralib turib tan olinmagan respublika yashashmi yoki ozod demokratik o'z huquqlari himoya qilinadigan yevropa uh, uyining bir qismi bo'lish endi yevropa ittifoqini pozitsiyasi qanday bo'ladi yevropa uh, ittifoqining pozitsiyasi moldova respublikasining uh, hududiy yaxlitligini tan olish hurmat qilish unga iqtisodiy mana gaz bo'yicha ham qiynalib qolgandi yordam berdi energetika jihatdan ham har tomonlama xavfsizlik masalasida ham qo'ldan kelganicha nima deydi moldova suverenititini hurmat qilgan holatda qo'llab quvvatlash davom etyapti mana moldovada yevropa ittifoqidagi uyushmasi yevropa davlatlarini alohida konferensiyalarida yevropa parlamenti rahbari qatnashgan edi bularni hammasi tobora moldova buni ustiga ikki ming yigirma ikkinchi yilda yevropa ittifoqiga kirish uchun nomzod bo'ldi 2023 yil dekabrdan yevropa ittifoqiga kirish bo'yicha anaqalar muzokaralar jarayoni boshlandi endi bu juda <laughs> nisbatan uzoq davom etadigan jarayon chunki avvalo uni yevropa ittifoqi avval taklif qiladi nima deydi o'zi bilan tushuntiradi o'zidagi qonunchilik keyin ularni aytadiki standartlarni bir xillashtirish kerakda lekin maya sandu aytib o'tdi bizning strategik maqsadimiz 2030 yilgacha 2030 ming yil yevropa ittifoqi a'zosi bo'lish va bu g'oya mana so'nggi vaqtlarda ancha mana yevropa ittifoqi moldova bilan yaqinlashgandan keyin rossiyada ham o'sha o'sha moldaviya fuqarolarini ko'pchiligi yevropa ittifoqiga ishlayotgana kamayganini ko'rishimiz mumkinda rossiyada bu ham albatta o'zini ta'sirini bermay qo'ymaydi va bu o'ylaymizki mdh davlatlarida sobiq sovet davlatlaridagi hududiy nizolar kamayib ulardagi ochiq demokratik bir birini hududiy axlatini to'liq hurmat qiladigan erkin <imitation> davlatlar bo'la oladi degan <imitation> umiddamiz rahmat bugungi tashriflaringiz va taqlili uchun sog' bo'linglar raht